Xabar xabar berganimizdek, yani kunlarda viloyatimizda faoliyat yuritayotgan mahalla raislari uchun ikkinchi bosqich malaka oshirish o'quvlari o'tkazilmoqda. Mazkur o'quvlar doirasida viloyat hokimining mahalla raislari bilan uchrashuvi ham dasturdan o'rin olgan. Samarqand davlat universitetining katta majlislar zalida 249 nafar Urgut, Paxtachi, Qo'shrabot va Toyloq tumanlaridagi mahalla raislarining viloyat hokimi bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Uchrashuvda viloyat hokimi raislarining bugungi jamiyatdagi roli haqida so'zlab, mahalla raisi tom ma'noda o'z mahallasi egasi bo'lishligi, mahallada faoliyat olib borayotgan hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoli va profilaktika inspektorlari bilan qay tarzda ish olib borishi kerakligi borasidagi fikrlarini bildirdi. Mahalla joylarida egalik qilmasgan tizim bo'lmaydi, tartib bo'lmaydi. Siz bilamiz, befarq bo'lmasimiz kerak. Ko'p mahallalarda umuman ega yo'q, tartibsizlik, bir-birini hurmat qilmaydi. Hozir borib kirsangiz, mahallaga kirgandek bo'lmaymiz. Mahallani reis birinchi ega bo'lish kerak, ikkinchidan mahalladagi hamma narsaga men aybdorman deb yashash kerak. Mahalla raisi hamma boshqaruv tizimida eng og'ir ish hisoblanadi, eng og'ir hisoblanadi. Umuman olganda ma'naviy iqtisodiy muhit mahallada zo'r bo'lishi uchun mahallani raisi o'ziga bekitilgan masalalarni sidqidildan bajaradigan bo'lsa. 1-iyuldan 6-avgust kuniga qadar Samarqand viloyatining barcha tumanlardagi mahalla fuqarolar yig'ini raislarining o'quv tashkil qilingandi. Bu o'quvdan asosiy maqsad mahalla raislarining mavqeini oshirish, mahalla institutini tashkil qilish, mahalla fuqarolar yig'ini raislarining joylardagi ularni ishi tashkil qilishdagi samarali tizimini tashkil qilishdagi barcha 18 ta yo'nalish bo'yicha dars mashg'ulotlari olib borildi. O'quv mashg'ulotlarimizdan so'ng birinchi sektor rahbari, ya'ni viloyat hokim bilan birga uchrashuv tashkil qilindi. Shu o'quv dars mashg'ulotlaridan to'g'ri xulosa chiqarib, bilim ko'nikmalarini o'z vaqtida o'zlashtirsa, bevosita mahalla raislarining ertangi kuniga yaxshi xizmat qiladi. Uchrashuv savol-javobga boy bo'lib, mahalla raislari ularni qiynab kelayotgan muammolari haqida so'zlab berishdi. Muammolar atroflicha muhokama etilib, yechimi yuzasidan tavsiyalar va mas'ullarga topshiriqlar berildi.